السلام علیکم بیننده های عزیز ما. امروز ما در صحتگاه بچگانه شفا حاضر هستیم که در اینجا یک طرز کشاده شوی متنتن برگزار شده است. امروز از نو بنیاد شده این شفاخانه را، از نو بنیاد شوی این تشکیلات را پیشکشی البته یکی از آن مهمانان عالی قدر حاکم ولایت ارکیم جان توردیموف و اکثر مهمانان عالی قدر در امروز بزم ما اشتراک دارند و آن لحظه ها را همراه شما به هم می‌بینیم. Assalomu alaykum aziz mehmonlar, assalomu alaykum hurmatli Erkinjon Turdimov, albatta shifokorlar, hamshiralar va albatta jajji bolajonlarimiz. Mana bugun 1-iyun xalqaro bolalar kuni hamda viloyat bolalar maxsuslashgan sihatgohining fiziatliya va pulmonologiya bo'limi yangitdan qurilib bitkazilganligining tantanali ochilish marosimi bo'lib o'tmoqda. Va albatta ma'muriyatnomadan barcha bugungi mehmonlarimizga xush kelibsizlar deymiz. Biz esa birinchi so'z navbatini hurmat ila Samarqand viloyat hokimi Erkinjon Turdimovga beramiz. Marhamat. Assalomu alaykum hurmatli bugungi tadbirimiz ishtirokchilari. Bugun yaxshi niyat bilan shu joyda mana shu bundan bir adashmasam 2,5 yil oldin shu yerga tashrif buyurganimizda butunlay bir xaroba ahvolda sil kasalligiga chalingan oilalarning farzandlarini o'qiyotganligini guvohi bo'lgandik. Shu paytda o'zimizni oldimizga maqsad qilib shu yerda bir qaytadan quramiz degan maqsad qilib qo'ygandik. Bugun mana shu kunda niyatimizga yetdik. Yana bu joyda qariyb 200 ta bola o'qiydigan maktab binosi, shuningdek 3 ta yotoqxona bino, ya'ni 210 ta bolaga mo'ljallangan yotoqxona binosi, ulardan tashqari stolovoy plus bolalar bog'chasi ham qurib foydalanishga topshirilgan. Umuman mana shu bolalar bog'chasini ham Samarqand shaharda bolalar bog'chasi bor edi. U bino ham to'g'risini aytadigan bo'lsak 80-yildagi bolalar bog'chasi bilan solishtirib ko'radigan bo'lsak, bu 40-yilda deb hisoblaydi. Juda bir qarovsiz, tashlandiq holatdagi bolalar bog'chasi edi. Buni ham bu yoqqa ko'chiryapmiz. Hammasi bir joyda bo'lyapti. Mana shu hali bu boshlanishi deb o'ylaymiz. Kelasi yil yana bog'chani kengaytirish masalasi oldimizda turibdi. Kelasi yil ham bu joyni yanada obodonlashtirish masalasi bo'yicha pul mablag'lar ajratish oldimizga qo'yilgan. Bularning hammasi kimlar uchun? Farzandlarimiz uchun. Bularning hammasi davlatimiz rahbarini olib borayotgan siyosatlarining mahsuli deb bilaman. Hozir hamma narsa inson qadri uchun deyiladi. Bugun 1-iyun xalqaro bolalarni himoya qilish kuni. Mana shu farzandlarimizga, mana shu yerda farzandlarimizga mana juda katta bayram beryapti. Hozir Samarqand shahrida hamma tuman markazlarida, shahar markazlarida, mahallalarda ham hamma joyda bolalarni xursand qilishga qaratilgan chora-tadbirlar keng ko'lamda amalga oshirilyapti. Bu ham o'ylayman farzandlarimizga juda katta bir sovg'a deb bilamiz. Mana shu mehnat jamoasiga shu binolar, yangi joy muborak bo'lsin deymiz. Mana shu yerda o'qib ketadigan bolalar mehnat jamoasidan, kollektivdan xursand bo'lib, ertaga g'urur bilan ota-onasining oldiga borishga tilakdoshmiz.
yurtimiz boy bo'lsin, odamlarimiz kasal bo'lmasin, sog'liqni saqlash tizimi xodimlariga faqat sharaflar aytib yursin. Bugungi bayram farzandlarimizga muborak bo'lsin. Biz doim farzandlarimizdan g'ururlanib yuramiz. Rahmat sizlarga. Rahmat. Albatta, aziz mehmonlar, galdagi so'z navbatini viloyat maxsuslashgan bolalar sihatgohida ko'p yillardan beri mehnat faoliyatini olib borgan faxriy ustoz Vahob aka Bustonovga beramiz. Marhamat. Assalomu alaykum, hurmatli ishchi xodimlar, hurmatli mehmonlar, xush kelibsizlar. Mana hozir hokimimiz aytib o'tdilarki, mana shunday qanday xarob edi. Bizlar hech fikrimizga ham kelmasdiki, shunday qurilish, qanday chiroyli joylar bo'ladi. Mana hurmatli prezidentimiz tashabbusi bilan yangi O'zbekiston va yangi qurilish, O'zbekistonni yangidan qurish deb nima bilan o'tgan chiqqan masalasi bilan hozirgi zamonda mana hurmatli mana bu hokimimiz tashabbusi bilan mana shu sanatoriyamizni eski zanilarini buzib tashlab, mana 2,5 yilga mana shu hokimimiz tashabbusi bilan ana shunday yaxshi chiroyli maktab, yotoqxona, stoloviy qanday yaxshi sharoitlar qilib berdilar. Bizlar butun aholi nomidan mana shu o'zimizning ishchi xodimlarimiz bilan hammalarining nomidan ana shu hokimimizga, prezidentimizga kattadan katta rahmat deb aytib qolamiz. Mana bugun 1-iyun kuni bolalar muhofazat qilish kuniga tashabbusi bilan mana bugun mana shu sanatoriyamizning ochilish bo'lib o'tyapti. Yana bir bor aytamiz, rahmat shu aholi nomidan, xalq nomidanki ana shu hokimimiz va prezidentimiz tashabbusi bilan mana shunday chiroyli narsalarni qurib beryaptilar. Hammalariga xush kelibsizlar deymiz. Rahmat kelganlaring uchun. Rahmat. Endi esa aziz mehmonlar, so'z navbatini Sog'liqni saqlash boshqarmasi boshlig'i Davronbek Jumaniyozovga beramiz. Marhamat. Barchasi nomidan sizga o'zimni ochig'ini bildirmoqchiman. Chunki buni ahvolini hammamiz ko'rdik, hammamiz bilardik. Sizning tashabbusingiz bo'ldi, bir so'z bilan aytganda, bu sizning shaxsiy tashabbusingiz. Shuni siz tufayli bir obod bo'lib qoldi. Rahmat deganingiz uchun. Mana turgan xodimlarga minnatdorchilik bildirmoqchiman, chunki o'zgani farzandini shu yerda olib yuvib qarab yurganlar uchun hammalariga katta rahmat. Yaxshi mana bugun bayram. Albatta bolajonlarimizni bayramiga bayram, ko'ngliga ko'ngil yangi bino bilan qo'shilyapti. Hozir ikkinchi haftada aytyaptilar. Deputat qisqarmaydi, o'sha 50 o'rinni yangi korpus qurib berib, 80 o'rin qurib beradilar. Xodimlar ham xafa bo'lyapti, stavkani qisqardi, stavkadan qisqarmaydigan bo'lyapti. Agar keyinchalik reabilitatsiya markazini ham shunga ko'chirib kelamiz. O'sha 70 o'rinli aholi nimadagini ham shunga ko'chirib kelish nimalari bor. 23-yilga ham 1,5 milliard qo'yiladi. Avvallanishlik ko'rishlariga bundan keyin obod maskanga aylanish kerak. Albatta Islomiyat xizmatlari. Katta rahmat, bayram bilan. Rahmat. Endi esa aziz mehmonlar, hurmatli Erkinjon Turdimov boshchiligida yangi binolarni ochirish marosimiga birgalikda boramiz. Marhamat.
mana binandahoy azizi ما آن یک طرز متنتن کشاده‌شوی صحتگاهی بچگانه شفا با راهبری حاکم ولایت ارکینجان توردیموف کشاده شد و آمدیم با قسم نوبتی که از استراحت کنندگان بچه‌های این صحتگاه یک شوها یک شعر و ترانه ها تیار کردند برای مهمان ها برای البته شفاکار و همشیره ها الله زهرا نیست همراه شما با هم می‌بینیم رفتیم hiç kimden kam emas, kam bo'lmaymiz hech qachon. Chunki boshimiz uzra, yurtboshimizdir omon. Hokimimiz Erkinjon Oqbo'tayevich Turdimov doim biz bilan birga, bizni tabriklash uchun kelar har bir bayramga. Hammamizdan doimo xabar olar homiylar. Minnatdormiz ulardan, qilamiz ko'p ta'zimlar. Osmon qadar yetdi bugun boshimiz. O'ynab kulib yayrab yeymiz oshimiz. Yaratganga xush kelmas nolishimiz. Sabr ila dovonlardan oshaylik, yurt boshimga qanot bo'lib yashaylik. Ozod diyor ko'chalari sarishta. Odamlari misli nur farishta. Mehnat qilsang unum bordir har ishda. Beparvolik loqaylikdan kechaylik, yurt boshimga qanot bo'lib yashaylik. Qadroslada osmon o'par binolar, quchog'ida o'sar qancha sinolar. Xudoyimga aytib hamd va sanolar, vatan uchun hissamizni qo'shaylik, yurt boshimga qanot bo'lib yashaylik. Bilib bilmay fitna qilib yurgan bor. O'zagiga o'zi bolta urgan bor. Hayot turib ham xayollar surgan bor. Adashganni to'g'ri yo'lga boshlaylik, yurt boshimga qanot bo'lib yashaylik. Buxoriyda ulug' zotlar suygan yurt, Ulug'beyga ko'kkan armon qo'ygan yurt, el ishqida yurak bag'ri kuygan yurt. Shu yurt uchun jonni jonga qo'shaylik, yurt boshimga qanot bo'lib yashaylik. Botmay sira jaholatning domiga, o't qo'ymaylik o'z uyimiz domiga, dog' tushirmay buyuk o'zbek nomiga, ezgu savob yo'llarga shoshaylik, yurt boshimga qanot bo'lib yashaylik. Bolalar ko'zida baxt bor, umid bor. Bolalar ko'zidan islang ziyonini, dunyoning shodlikka to'ldirsin ular. Bolalarga bering dunyoni. Kulgusi beg'ubor u ma'sum go'dak. Qalbida ezgulik bor, ezgu istak. Ko'nglimiz bog'ini yashnatar chechak. Bolalarga bering dunyoni. Qalbida so'nmasin porloq yoshi. Vatanni ardoqlar suygan yurtboshi. Ko'zidan to'kilmasin bir tomchi yoshi. Bolalarga bering dunyoni. Bolali uy bozor deydilar axir. Bolalar tangrining go'zal in'omi, quvonchidan uchib yursin osmonda. Bolalarga bering dunyoni. Vatanning buguni ertasimiz biz. Shu yurtning vorisi egasimiz biz. Ko'ngillarning naqshi dil erkasimiz biz. Bolalarga bering dunyoni. Ko'zmunchoqlarga bering dunyoni. Savolga javob berasizki, mana 2,5 yildan ortiq boshlandi. Qanday o'zgarishlar bo'ldi? Necha kishiga mo'ljallangan va nechta hozir bolalarimiz davolanmoqda shu yerda? Tak, aholi qishlog'ida joylashgan bo'limimiz bu pulmonologiya fizioterapiya bo'limi hisoblanadi. Bu yerda hozir bundan siz aytgandek bir 3-4 yillar avval eski binolar mavjud edi. Sharoitlarimiz yaxshi emasdi, isitish tizimi yaxshi emasdi. Suv, ichimlik suvi hatto muammo bo'lar edi. Mana Xudoga shukrki, mana shunday chiroyli binolar qad ko'tarib turibdi. Buni eng avvalo men minnatdorman viloyat hokimimiz Erkinjon Oqbo'tayevichdan. U kishi bizni bo'limimizga kelib, shu ahvollarni ko'rib, bolalarimizga sharoitlar yo'qligini ko'rib achinib ketardingiz o'sha vaqtlarni ko'rsangiz albatta.
mana shunday chiroyli binolar qad ko'tarib berdilar. Bu albatta men Mironqul Stroy MCH'siga katta minnatdorchilik bildirmoqchiman. Homiylarimiz, albatta homiylarimizga, viloyat hokimligiga, tuman hokimligi hamda o'zimizni sog'liq saqlash boshqarmamiz ham qarab o'tirmadilar. Qo'ldan kelgancha bizlarga mana shunday yordam berib turdilar. Hozirgi paytda bu yerda Samarqand shaharda joylashgan bo'limimiz, ya'ni 1 yoshdan 7 yoshgacha bo'lgan bolalar davolanar edi. U bo'limimizni ham shu yerga ko'chirib olib keldik. Hozir bu yerda 200 o'ringa mo'ljallangan kasallar davolanmoqda. Bu yerda sil infeksiyalangan, ya'ni bola organizmida o'sha sil tayoqchalari bor bolalar hamda ota-onasi sil bilan kasallangan ota-onalarni muloqotda bo'lgan farzandlari hamda bu yerda tez kasallanib turuvchi hamda kamqonlik bilan kasallangan bolalar sog'lomlashtiriladi. Men xursandman hozir, ayniqsa mana bugun Qo'shaloq bayram, bolalarni himoyalash kuni 1-iyun. Bu bilan bizlar bolalarga sovg'alar, mana tadbirda ko'rdilaringiz, hokimimiz o'zlari kelib qo'llari bilan sovg'alar tarqatishib ketdilar. Tadbirlar o'tkazilyapti. Biz bilan birgalikda, bolalar bilan birgalikda biz ham baxtiyormiz. Xursandman. Mana imroz 2 ro'zi bachagon buda. Ba این بای مناسبت کارخانه ما از نو ساخته شده و استفاده داده شد. برای ایمان اولان با پرزیدنت، با حاکم ولایت، با حاکم تومان، با آبزرف تشکر بسیاری از نام تمام کارگران خواهش می‌رسانیم. दिलम را با نور پیوستی سلامی که زندگی از تجلد زیباست. السلام علیکم پدران مادران عزیز، السلام علیکم نفرانی که دوری طلایی خود را در این صحتگاه بچگانه شفا گذرانده. البته تا حال از زبان امروزه اشتراکچیان آن دوره‌های قدیم امروز را تقاضا کردیم، چگونه که شکرانه استقلالیت ازبکستان عزیز را می‌کنیم که در چنین دولت‌های صاحب استقلال این خیلی آبادی و این خیلی زیبایی ارزنده و زیبنده است. من امروز ترتیب شاده شوی این سناتوری بچگانه شفا با یک تنتنه بلند با یک مهمان‌های عالی قدر برگزار شد. من امروز حاضر در قسم سیوم که از این خیلی تشکیلات ها به نفقه برآمده در این خیلی جایها طوری چندین سالها فداکارانه خدمت کرده، بهری جوانان و مهری هم پدری هم مادری داده، آنها را تازه نگاه و بین کرده، به جای پدر مادر شده بهری آنها مهر و محبت دادن. امروز نفقه‌خورها در این بزم زیبایی ما اشتراک دارم. باری دیگر از این مأموریت هر یکی شما را خوش آمدید می‌گوییم. این لحظه باشد بازم باز سخن‌های تبریکاتی را در این روز فرصتی می‌خواهیم شنویم و باشد با کلام احترام در بالا قید کردن که طول چند سال پیش دو سناتوریان با مأموریت دولت یک جایش یک سناتوری کلان را تشکیل کردند. از سناتوری پایان
خواستم روی صحنه رحیمه خاله را تکلیف کنیم. مرحبا. مرحبا رحیمه خاله. یادهای ناس البته آن دوره هایی که شمایان کار میکردید از آن لحظه ها کمی باشد بهر امروزه مهمان ها یادآوری میکردید. مرحبا. البته زی عکسشان میشود. مرحبا. السلام علیکم دوستان دوستان کارگران سراتوری پایان خیلی بالا خوش آمده میوری دیده کردستان. من خودی که من شاو همین سراتوری پایان برمانده رفتگیر من کردم 21 سال شده من برمانده رفتگیر 5 سال من همیگوی همیجه با کار کردگی و با رحمت یوی مکات کلی کردگی شون بچه ها من پرندانی کلام رفتن دیجو ها رفتن من اکوسو باکو بزدی چیوا شده رفتن هم یکوشو ممی همیو به من بیجو سلاتوری به یوردن دادن یوی سر بدویان مرتبهاشون بلند شود مانا میگفتن که وای اکنون نگو من میشه میگفتن که دو سلاتوری یک جایی میشه میگفتن همین خدمت ترسیدیم که نمیخواستیم که دو سلاتوری یک جایی شود همدیگران جدا نشویم یک خدمت خدای تردیدش کردی با یک جایی شده من این زیاد شده که کم نمیسازد شهریار من جمیله میسازد که میشه هم یک خودم رحمت چه جاهای نسل منظرهای زیبا آمدن برابر مهان باید دیگه شده شد منم چندین سال همشهره شده کار کردم در همین سنتور بالا من ایمی بالا نگذاشتم اولگی گیون میشودی ویکتوریا مرسوم من 40 بایای نغزادگی مهم تربیهای نغزادگی 40 بایای شفای و بیافتگی بچه خوب میخیر مهم نغزاد مثال بای کدگی که گفت قبول نکه دیگه این جواب قبل نیست شما رحمتی کلام شهریار بام جمیله بام همینجا بام همشهره کوی کار که شدگی بام رحمت این سلسله باید با چیزون که خزاشی به کار میکردگی بام رحمت میمونه کوبم رحمت محلی ما کوبم رحمت محلی مویم که یک بچه توی نزد تربیت دادن که گفتی صبح کرده من یورتوی باید تشکیل تو ویدیوها و کارهای نفس کردن اصلا با مهم یادم داشته رحمت خوش آمده نوری دیده تا جسر من گفت نگودم رحمت رحمه خاله سلامت باشد یک قرصک زنه برایشان مبارک باشد امروز خیلی شاهدی امروز این وزم شدن سخنهای نفرانی که به نفقه برآمدن شنیدن برای ما همچو افسانه است آن لحظه هایی که شما کار میکردید آن دم هایی که دمی طلایی شمایان بود در این جایها گذشت چندین نفرها را شمایان تربیت کردید با دعاهای شما با مهری محبتی مادرانه استادانه شمایان آنها همچون کبوتران تمام روی دنیا را ثبت کردند و خیلی یک جایی بسیار هم زیبا بوده است با تشبس پرزیدنت دولت ما با تشبس حاکمیت ولایت این تشکیلات را این زیبایی را ببینید که شکرانه خدا را میکنیم که در چنین ازبکستانی عزیز زندگانی میکنیم و آن لحظه هایی که شمایان گذرانده دوره های طلایی بوده است لایق بزرگ فرموده است بهر جوانی را از خود گذرانده ها و روی را گلی پژمرده دیدم لقد مال است مینالت نهانی زمان زیبی کاکول بردم اکنون جوانی دیدم نامتر از بالی کبوتر و دستی مادرم با بیزبانی و روی نام زده هر بار میگو جوانی آن لحظه هایی که حاضر در چشم عشق حلقه بسته خاطر می‌بیارید آن لحظه های جوانی شمایان بود که جان عزیز خود را در اهمین شفاگاه خدمت کردید بگذار همیشه در زرورقانی تاریخی شفاگاه شمایان باقی بماند امروز که برای گذشتگان نیز یادآوری کردند بگذار هر یک نفرانی که گذشتند رو ارواحشان شاد باشد و البته برای زیبا کردن این مسکن زیبا یک چند تدبیرکارها حصه های کلامی خود را گذاشتند با باشد و نزدیک خود البته ورچه شفاگاه را
شهریار بستانov را تکلیف میکنیم که همراهی خود دو تشکرنامه کلان دارند. میخواهند آنها که با سببهای معین آمده نتوانستند در زیر کامراها در زیر نوارها تشکرنامه خود را رسانند. مرحمت میخواستیم مضمون آن را رسانیم. البته با مضمون Samarqand viloyat bolalar maxsuslashgan sihatgohi 3-bo'lim sihatgohimiz 2019-yil oktyabr oyida ko'chirilib o'rniga yangi bino qurilib berildi. Lekin obodonlashtirish ishlari olib borilmagan edi. Ammo viloyatimizda saxovatpesha insonlar bor ekanki, sihatgohimizni hovlisini 1200 metr kvadrat joyni asfalt yotqizib berdi. Mana shunaqa insonlardan biri Behruzaka Sayfiyevich Salohiddinov. Dunyo turguncha turingki, sizdek insonlar buyuk O'zbekistonimizning kelajagini yaratuvchisidir. Va albatta bugungi sihatgoh jamoasi nomidan tashakkurnoma e'lon qilamiz. Albatta shu mazmun bilan yana bir tadbirkor bugungi sihatgohimizni chiroyli bo'lishi uchun o'z hissalarini qo'shgan Mamayev Akmal akaga tashakkurnoma. Marhamat. Assalomu alaykum. Hammaga xush kelibsiz. Darli sanatoriya xudomo. Hammaga sog' bo'lsa, salomat bo'lsa. Biz har bir yani sanatoriyaga muhim tadbir qiladigan sanatoriya xushxushlarga shimol omada hamisha ishlar xursandlikda usulub o'zga raftarga. Har yakni shimol ijaba piro yarincha. Piro yarincha ham ona dastgiri qiladi. Sanatoriyaning aynan muntaz rivoj yo'q. برای این سناتور در این درجه رسیدن هر یک تا نفقه خوری هر یک تا کارداری حساش جدا کنند. چون که در این دموکرات دیدیم جامعه اسلامی که با درجه همین درجه اومده رسیده. عبدالغفور من اینجا خواهی کوچه آباد کنه گیره گفتگوشون بسیار مراجعه کرده من سایفه که خشمتون بیرون کنم اصلا کردن یک جایی خرابه. من محمد گفتگو سید گذارنده دادم. عبدالغفور هم آتون رحمت بیست اطراف آبادان یاردم شد، میاد یاردم شد. اطراف کجایی سناتور جمله خرابون یاردم بخاطر خاطر این آدم کدام آنی کشتمانم بسیار. همجا همیشه دستگیری کرده آباد شده که هم آن انسان کلان. هم آتون ساق باشه سلامت باشه. هر یک باید همینجا خشوش رنگ دیواج آفرندن ما شما یوخه کرده بالای نمازاتون و وقت درسخوناتون همین سناتور یک آمی میکنه سخنهای نسل آباد شود شما و هماتون رحمت که همین سناتور تا همین درجه برای ماهان نسلی نو آورده رسونده الهی ماهان هم همین خیلی روزا رو نصیب کنه که مانا شما باید که این سریع شریعمو همین سناتور به همین درجه هیچ شب خوار و زار نکرده هیچ محکم نکرده همین خیلی باید کنیم سناتور هم بردوام شدن همون ایوره فرزندان با کار کرده همین خیلی تدبیر میخواد مراسم بریم یک عنعنی سناتور برای شدمونه الهیم هم ما تو ساق باشه سرساق شویم اما اساساتو که هم ما دید سلامت باشه رحمت هم تو شمده رحمت شریعت تشکر میگیم. البته امروز از چشم هر یکی شما ببینیم که همه ما خرسند هستیم خوشحال هستیم از شاده شوی این سناتوریا. البته رمز خرسندی خوشبختی ببینیم با رقصای شما. من در اینجا عثمان ویدیو در خدمت ما هستند. البته ما در اینجا آن لحظه ها را به نوار گرفته و روی زرورقانی خود عکس میسازیم هم جای میرقصیم خرسندی میکنیم. امروزی شاده شوی را با درجه اعلا میگذاریم. خوش آمدید میگیم به آن جای خودی هر یکی شما. مرحبا.
کی دیوانه دگر من بیننده های عزیز ما امروز این برنامه شهنان جماعی شهنان در صحتگاه بچگانه شفا که در اینجا طول 3 سال باز ساختمان میرفت امروز از نو ساخته با راهبری حاکم ولایت سمرقند ارکین جان توردیموف با راهبری یک قطار انسان های عالی قدری که مهمانان در این امروز این شفاگاه مهمان بودند. امروز با طرز متنتن این صحتگاه بچگانه را گشاده کردیم و آن لحظه های خرسندی را پیشکش شما کردیم. در اینجا در قسم اولین گشاده شوی، در قسم دومین چقدر که یک کنسرتی بچگانه تشکیل شد و حاضر نیست برای نفرانی که در اینجا شغل ورزیده کار کرده حاضر در نفقه هستند. بهر آنها یک دسترخوان پر از ناز و نعمت را گشاده‌اند
و آنها را مهمان میکنند در این جایی که خود کار کرده امروز از این نوگانی ها خرسند و خوشحالند. نیز با ما باشید. با شبکه شهنام تشکر میگویم.